Man bu yerda videoga tushmay qoladi shunisi. Ha, bo'ldi. Balki. Bismillahirrahman. Ba'danki. Ho ho. Bismillahirrahman. Ya, hidini ham qara, buni vidini ham qara, hammasini ol. Alloh mana u oralarni qara. He he. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bularni qara. Otasiga rahmat bu Sodiqjon nima Sirojiddin hoji og'amiz, o'g'illari Shavkatulloh, Sherzodjon, Dilshodjon. Bu nimaga bunaqa bo'ldi bilasizlarmi? Bu odam otasini aytganini qilibdi. Otasini kasbini qilibdi. Shuning uchun mana shuncha narsalar bu Jizzax degan joylarga borib qaro, sho'rlarning ichida, suvsiz joylardan bu jannat mevasi qovunlarni yetkazib kelgan bu dehqonlarni sardori bo'lib qopti Sirojiddin hoji. Xudo bu qilgan harakatlaringiz, xarajatlaringizni evaziga Alloh dunyo va oxiratda hamma yaxshiligini bersin. Jisman, ma'nan sog'lom bo'ling. Butun oilalaringiz bilan, bola chaqalaringiz bilan siz sofdil, shirin zabon, erkin tabiat zot ekansiz. Bu shakli shamoilingizdan bilinib turibdi. Buni Xudoy taolo buncha harakat qiyinda. Bu qarang, oy, menga qarab, oy, mana bu narsalarni qolgin. Men gapiraveray, sen buni amin. Duolarim qabul bo'lsin. Alloh. Rahmat, Hay. bor aka, rahmat. Mana shu mana buni nomi nima buni? Ha, buni bedanator deydi buni. Bedanator. Qarang. Gulobi narigi tomonida. Ana uni qarang, gulobisini. Sizlar qanaqasini yuklashding? Ha, gulobi yukladi. Ha. Gulobi. Gulob. Barakalla. Bu ham no'xatda shirin. Ha. Voy voy. Ha. Mana shular gulobimi? Ha, mana bunda mana gulobi mana. Ee, Mana shu. mana shular gulobi. Ha. Ho ho.